Yulduz Usmonova 1963 yil 12 dekabrda Marg'ulonda tug'ilgan. O'zbek estrada xonandasi, bastakor, O'zbekiston, Qoraqalpog'iston xalq artisti, Tojikiston, Turkmaniston va Qozog'istonda xizmat ko'rsatgan artist. Toshkent konservatoriyasini 1988 yilda tamomlagan. O'zi tashkil etgan ansamblning yakkaxon xonandasi, dardli va shirali ovoz sohibi. Milliy estrada qo'shchiligiga katta hissa qo'shib kelmoqda. Usmonova ijodi xonandalik va aktyorlik san'atining omuxtalik, jo'shqinligi, ko'tarinkilik va badiiy izlanuvchanlik har bir qo'shiq talqinida musiqa va sahna vositalarining yorqinligi bilan ajralib turadi. Repertuaridan o'rin olgan juda ko'plab qo'shiqlarning muallifi, so'z muallifi o'zi hisoblanadi. Xalq kuy ohang andozalarini ijodini qo'llash orqali vatanparvarlik ruhidagi jo'shqin monolog, Muhammad Yusuf va boshqalarning she'rlari asosida o'ziga xos da'vatiy qo'shiqlarni ham yaratgan. Jumladan, hech kimga bermaymiz sen O'zbekiston, elim, o'zbegim, xalq yashar. Shuningdek, juda ko'plab qo'shiqlar, ya'ni hajviy, lirik, dramatik qo'shiqlarni ham yaratib kelgan. Bir nechta xalqaro estrada tanlovlari laureati, Yurmala 1989 yilda, Olmaotada 1991 yilda Sharq qo'shiqlari qirolichasi unvoniga sazovor bo'lgan. 2000 yil Turkiyada ijrolari 3 grammatikasiga va 20dan ortiq kompakt diskka yozilgan. Yevropa, Osiyo, Amerika, Shimoliy Afrika mamlakatlarida gastrolda bo'lgan. Ikkinchi chaqiriq O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi deputati, ya'ni 1995-2000 yillar orasida Oliy Majlis deputati lavozimida ishlagan. Yulduz Usmonova bir qancha filmlarda ham ishtirok etgan, jumladan Temir erkak, Olov qaridagi farishta, Bolajon, Tohir va Zuhraning yangi talqini, Muhabbat sinovlari 2, Qalblar to'lqini, Sarvinoz, Er bermoq, jon bermoq kabi filmlarda ham ishtirok etgan. Otasi Uraymoxon Usmonov hunarmand, onasi Rahim Akbar va tikuvchi bo'lgan. Birinchi turmush o'rtog'i xonanda Ibrohim Hakimov bo'lgan. 1996 yilda ajrashgan. Bu nikohdan qizi Oysha Hakimova, ya'ni Nilfar Usmonova dunyoga kelgan. Ayrim manbalarda ikkita, ya'ni o'g'il farzand haqida mishmishlar bor, ammo tasdig'i topmagan. 2001 yilda militsiya polkovniki Ilhom Mamadaliyevga turmushga chiqqani haqida mishmishlar tarqalgan. Biroq bu tasdiqlanmagan, ammo xalq orasida mishmishlarga ko'ra Ilhomjon deb nomlangan qo'shiqdan so'ng xalqimiz Yulduz Usmonovani Ilhom Mamadaliyevga turmushga chiqqanligini ro'y-ro'z ishonch bilan tasdiqlashadi. 2006 yildan beri tadbirkor Mansur Agaliyev bilan nikohdan o'tgan. Hozirda 5 nafar nabirasi bor: Saidazamxon, Ibrohimxon, Sulaymonxon, Sayfiyaxon va Sadiyaxonlardir. 1996 yilda O'zbekiston prezidenti Islom Karimovni tanqid qilgani uchun litsenziyasidan mahrum qilingan. Oradan 2 yil o'tib, katta sahnaga qaytgan. 2008 yilda yana bir bor Karimovni oilasini, xususan Gulnora Karimovani ham qattiq tanqid ostida olgan. Shundan keyin litsenziyasidan mahrum qilingan va Turkiyaga muhojirlikka ketgan. Ammo ayrim mishmishlarga qaraganda, Yulduz Usmonova va Xalqlar do'stligi konsert saroyida konsert berayotgan vaqtida vatan himoyachilari, ya'ni ichki ishlar xodimlari turgan yigitni formasini uning yoqasida turgan, ya'ni pagonini uzib yurgan va natijada bunday hurmatsizlikni eshitgan Islom Karimov Yulduz Usmonovdan tartibga chaqirish uchun uni litsenziyasini olib qo'ygan. Yulduz Usmonova o'shandan so'ng Turkiyaga muhojirlikka ketgan. Amerika ovoziga bergan intervyusida Islom Karimovni podshoh deb atagan. 2016 yil dekabrda O'zbekistonda Shavkat Mirziyoyev hokimiyatga kelishi ortidan yana katta sahnaga qaytadi. 2017 yilda hech qachon biron bir mahsulotni reklama qilmasligini aytsa-da, Sochni Dalina savdo belgisini reklama qilib va bir qancha ijtimoiy tarmoqlarda tanqidlarga uchraydi. Nima ham deymiz? Yulduz
Simona'nın özüge tekişli bölgen Sochi'nin edeliğine savdo belgisi albatta özüge tekişli ve reklaması ham özünükü bölgen. 2019 yıl Mart oydagi intervyulardan biri de Gulnora Karimovanın oğri ve muttaham degen. Bunga cevaben Simona Karimova ve onu iki yüzlemeçilik ve maddohlikda ayblagan. 2020 yılda Sardoba fojiasida sodir bo'lgan vaqtda sardobaliklar uchun xayriya karvonini olib ketayotgan paytda Usmonovga ichki ishlar xodimlari hech qanday yordam bermaganini aytib, Sardoba ichki ishlar xodimlarini so'kib, haqorat qiladi va natijada ya'ni ko'plab tanqidlarga uchraydi. Ammo biroz vaqtdan o'tgandan so'ng u o'z Instagram sahifasida jonli efir qilib, barchadan kechirim so'raydi. Nima ham deymiz, o'zimizning shaddod Yulduz Usmonova har doim og'ziga erk bermasdan dangalini gapiradigan Madonnadir. Biz Yulduz Usmonovani juda ham yaxshi ko'ramiz. Uning qo'shiqlari, uni san'atdagi, uni o'zini tutgan o'rni xalqimiz orasida juda ham sevimli. Yulduz Usmonovaning qanday xarakterga ega bo'lishi, qanaqa xatti-harakati, qanday o'zini tutishi va shaddodligi, qaysarligi, xullas jumlada har qanday egoistligi bo'lishidan qat'i nazar, xalq uni sevadi. Uning qo'shiqlari bilan Primadonna nomiga sazovor qilishgan, ya'ni O'zbekiston estradasining yorqin qirolichasi hisoblanadi. Yulduz Usmonovaning tarbiya haqida aytadigan eng muhim gaplaridan biri o'zi qo'l ostida yurgan shogirdlarini tez mashhur qilishga olib keladi va ko'plab shogirdlari unga nisbatan hurmatsizlik qilishi yoki balandarvoz bo'lishi, sahnada haddan kibrga berilishi Yulduz Usmonovani tanqidiga uchraydi. Yulduz Usmonova hech qachon shogirdlariga manmanlikni, kibrlikni va xalqqa bo'lgan munosabatni, hurmatsizlikni kechirmasligini ta'kidlab o'tadi va shu tariqa shogirdlarini ham chertib-chertib saralab oladi.